hayat məni qıynadın, hayat məni qıynadın Günahlarım varmı məni əsablara taşladın Həmməsidən çarçadım, bərkəsidən çarçadım Axır mənəm adamman Qalaysan? Voy, qalaysiz. Yaxshimisan? Tuzuvmisan? Kayfiyatlaring qalay? Qalay yangi mashinam? Yoqdimi? Ha, yaxshi. Lekin shuncha pulni qayerdan oldingiz? Eskisini sotib buni oldim. Lekin oldingi mashiningiz ham yaxshi edi-ku? Uni buni qo'y. Yur, ovqatlangani boramiz. O'tir. Voy! Buncha chiroyli. Hurmatli hamkasblar, kecha yana bitta qizaloq o'z-o'zidan g'oyib bo'lgan. Bizga kelib tushgan arizalarga ko'ra, bu 16-chi voyaga yetmagan bola bedarak yo'qolayapti. Kuzatuv kamerasidan olingan ma'lumotga ko'ra, mana bu yigit bola o'g'risi bo'lib chiqyapti. Ko'ringlar. Bu shaxsga oid ma'lumotlar mana bu yerda. Xullas, uni zudlik bilan qo'lga olishimiz kerak. Xo'p bo'ladi. Xo'p bo'ladi. Dada. Ha? Sizda muhim gapim bor. Gapiraver qizim, nima gaping bor? Men u bolani taniyman. Qaysi bolani? Bola o'g'risini. Nima deding? Alo? Alo. Ali aka, bugun ko'rishaylik. Xo'p, qayerda ko'rishamiz? O'zimizning bog'da, sizni bir soatdan keyin kutaman. Bo'pti, bir soatda o'sha yerda bo'laman. Xo'p.